Tak, Najim, bugundan bitta uyda yasharkanmiz. Qulog'ing yaxshilab quyib ol. Oldingi yashagan mahallamda mana kesha vorzakon deyishgan. 7 marta qamalib chiqqanman. Dumimi tegidagi shiramni mushuklar to'dasi bilan bo'lgan jangda orttirganman. Takshno Najim, qadamingni bilib bos. 8-chi marta qamalishga majbur qilma. To'tiqani. Bitta pishakni eplolmaysan to'tiga balo bo'lma. Zo'r prion ko'rsatdingmi? Ko'rsating. Voya, voya. Bo'ldi, bo'ldi, yig'lama. Oy. Oye. Sovolich. Вот это поворот. Atashonisi bayramlaringiz bilan. Qanaqa bayram? Mustaqillik. Bo'lay desang mustaqil ertalabdan bitta qil. Piyaki. Karochi chips kerak emas bizaga. Zubachitkini ham yo'qot. Jajgalkini boshimga uramanmi chakmaymanku. Buni ham yo'qot. Bunaqa stakanni ichiga bu narsa quyib uzatadi. Bu ham kerak emas. Soqqa-yu. Nima, men senga loqmanmi buni tashlab yuboradi. Shahmat, o'yin tugadi Najim. Hali tugagani yo'q. Titagi shakkanga. Qaydan bo'lay, futbolga qiziqmasan. Ey, o'rtoq, deb ko'rsatmaydimi? Mayli. Stop. Yo'q, sen ishda qiynaldi-da, bu ish narsa emas. Run.